Assalomu alaykum, BBC O'zbek xizmati muxlislari. Bugun studiyada men Sofiba Hayitboyeva va bizning mehmonimiz Yuriy Zarnigor Omonillayeva. Keyingi kunlarda ko'p Rossiyadagi migrantlar bilan bog'liq juda ham shov-shuvli voqea ro'y berdi. Qonunchilik masalasida 2-3 kundan beri registratsiya bo'yicha, ya'ni migrantlarni migratsiya hisobiga qo'yish bo'yicha o'zgargan yangi qonun, qonunga kiritilgan o'zgarish ko'pchilikni muhokamasiga sabab bo'lyapti. Migrantlardan kelayotgan eng ko'p savol ham endi nima bo'ladi? Oldin yuridik shaxslarga qo'yiladigan adres, yuridik manzillarga qo'yiladigan registratsiya endilikda ozgina o'zgarish bo'ldi. Jismoniy shaxslarning adreslariga qo'yilmaydigan bo'ldi. Faqat yuridik shaxslargina bunday imkoniyatga ega degan hozircha bu boshlang'ich tushuncha. Lekin bugun yana shu o'zgartirishga qo'shimchalar kiritildi. Bu bo'yicha biz to'liqroq ma'lumot berish uchun studiyamizga Zarnigorni taklif qildik. Jonli efir davom etyapti. Savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Savollaringizga mana shu jonli efirda faqat mavzuga oid registratsiya mavzusiga oid savollarni o'qib eshittiramiz va Zarnigor prima efirda hozir jonli muloqotimizda javob beradilar. Xush kelibsiz Zarnigor. Assalomu alaykum. Birinchi savol o'sha migratsiya sohasida qonunga kiritilgan o'zgarish, registratsiya nimalar o'zgardi? Mana shuni men hozir tushunarsizroq qilib aytdim, siz to'liqroq va odamlarga tushunarli, soddaroq usulda tushuntirib bering. Rossiyaga tashrif buyurgan har bir mehnat muhojiri, nafaqat mehnat muhojiri, umuman har kim tashrif buyurgan chet el fuqarosi 109-chi qonunga ko'ra, ya'ni Rossiya Federatsiyasida chet el fuqarolarini qayd etish, ya'ni mana shu migratsion uchot degan narsani migratsiya qaydi deb tarjima qilinsa, manimcha to'g'riroq bo'ladi. Lekin odatiy mana shu migrantlarni o'zaro muloqot tilida bo'lsa, bu narsa registratsiya deb nomlanadi. Shuning uchun keyinchalik registratsiya deb nomlashimiz mumkin, nomlab ketishimiz mumkin, lekin aslida bu migratsion qayd, ya'ni shu kelib turish joyida vaqtinchalik mana shu yerga kelgani haqidagi qaydnoma hisoblanadi davlat tizimida. Mana shu davlat tizimida qayd etilishi borasida tartibga soluvchi qonunda bir qator o'zgartirishlar qabul qilindi. Bu o'zgarishlar aynan mana shu migrantning kelib turish joyi, ya'ni chet el fuqarosining kelib turish joyi aslida qayer ekanligi to'liqroq tushuncha bilan boyitildi. Lekin bu tushunchani boyitilishi tufayli undan avvalgi, ya'ni bu tushuncha yo'q edi va bor bo'ldi emas, aslida bor edi, ya'ni место пребывания, kelib turish joyi avvalgi tahririda, qonunning avvalgi tahririda chet el fuqarosining faktichki, ya'ni ayni yashab turgan joyi yoki bo'lmasam boshqa bir joy, chet el fuqarosini ish yuridik biror shaxsda, ya'ni ish faoliyati olib boriladigan yuridik shaxsda qayd etilishi, mana shu uchta tushuncha aslida nazarda tutilgan edi bundan oldingi tahririda. Endi bo'lsa mana shu yangi o'zgartirish, 163-chi qonun bilan kiritilgan o'zgarishga ko'ra, endi kim migrantning kelib turish joyi faqatgina mana shu qayerda ayni faktichki yashab turgan bo'lsa, ana shu yergina nazarda tutiladi. Bu degani endi avvalgidek yuridik shaxslarga, ya'ni ish beruvchi bilan muloqot qilayotgan vaqtda ish beruvchi oldin chet el fuqarosini o'z adresiga, o'z manziliga qayd etish imkoniga ega bo'lgan bo'lsa, hattoki u yerda yashamasa ham, endi bo'lsa faqatgina yashaydigan joydagina qayd etishi mumkin, ya'ni registratsiya qilishi, место пребывания deganda mana shu narsani. Lekin mana shu registratsiya o'sha migratsiya qayda bor bo'libdiki, bitta muammo, misol uchun ish beruvchilar unchalik birinchidan xohlamaydi o'zini manziliga migratsiya hisobiga qo'yishga, uy egalari-ku deyarli 90% rozi bo'lishmaydi. 100% ham deyavering. Kamdan kam holatlarda qo'yadi. Bunday holatlarda hozir migrant birinchi navbatda endi Rossiyaga kelgan migrant nima qiladi endi? Rossiyaga kelgan migranti, bilasizmi, bu qonunda men shaxsan yurist sifatida umuman hech qaysi bir migratsiya sohasida ish olib boradigan yurist, aynan praktika tajribada ayni vaqtda migrantlar bilan muloqotda bo'ladigan birorta yuristni ko'rmadimki, bu kiritilgan o'zgarishlardan ko'ngli to'lgan bo'lsa. Umuman umuman tashqaridan qaraganda haqiqatdan chiroyli, haqiqatdan to'g'ri o'zgartirish kiritilgandek tuyuladi aslida. Lekin Rossiyadagi migratsiya holati boshqa davlatlar
o'zlariniki bilan solishtirib bo'lmaydigan holat hisoblanadi. Ya'ni yomon ham bo'lmaydi, yaxshi ham bo'lmaydi. O'ziga xos bir jihatlari bor. Mana shu jihatlari haqiqiy reallik umuman qonunga kiritilgan o'zgarishlarda inobatga olinmagan. Bizda Rossiyada qanaqa migrant keladi, aytaylik O'zbekiston fuqarolari qaytdi, shu vaqtinchalik turar joydan qaydan o'tish uchun necha kun vaqti bor? 7 kun vaqti bor. 7 kun vaqtini ichida bu migrant nafaqat uy topish kerak. U uy topgandan keyin o'ziga yarasha tashvishlari bor. Buni pulini to'lash, договорini tuzish, o'ziga yarasha bir sharoitlari qulayini topish, ishxonasiga yaqin, hali 7 kun ichida ishxonasi qayerdaligini bilish bu qiyinroq yana ham. Mana shu bu o'zgarish tashvishlardan tashqari endi qo'shimcha mana shu uyni ham yana bir talabi egasi ruxsat beradigani, ya'ni mana shu uyga bemalol shu migrantni ro'yxatga qo'yishga tayyor bo'lgan insonni topish kerak. Ya'ni mulk egasi migrantni endi bir bevosita mana shu adres bo'yicha, manzil bo'yicha qayddan o'tkazish kerak. Bu narsa umuman aqlga sig'maydi, chunki Rossiya fuqarolarining ham o'ziga yarasha mentaliteti bor. Bu mentalitetga ko'ra nimagadir eng katta fobiya, mif, afsona. Kimni registratsiyaga qo'ysam, ertaga uyimni olib qo'yishi mumkin degan bir katta bir qo'rquv bor. Qo'rquv bor. Shuni qo'rquvni natijasida nafaqat migrantlar, hatto Rossiya fuqarolarini o'zi ham mana shunday muloqotga kirishganda, ya'ni arendaga uyni ijaraga olganda, hattoki Rossiya fuqarolarini o'zini ham registratsiyadan o'tkazish, vaqtinchalik shu turar joydan o'tkazish bu juda ham mushkul narsa. Kamdan kam odam o'zini kvartirasida birinchidan shartnoma orqali, haqiqatdan shartnoma muddatiga ro'yxatga o'tkazadi, yoki bo'lmasam birinchidan shu, yoki bo'lsam o'tkazishga rozi bo'lganda ham faqatgina o'sha shartnoma tuzilgan muddatga emas, puli to'langan muddatga ro'yxatdan o'tkazadi. Shuning uchun men bu o'zgarishlarni umuman yaxshi tomonini hozircha ko'rmadim. Chunki 7 kunni ichida chet el fuqarosi kelib, o'ziga sharoiti mos keladigan kvartirani topib, u kvartirada ro'yxatdan o'tishi 7 kunni ichida aqlga sig'maydigan narsa. Chunki mana shu migratsiya xizmatini deylik, ichki ishlar vazirligining migratsiya bo'limini o'zi 7 kun har kuni ishlamaydi ro'yxatdan o'tkazadigan sessiyasi aytaylik vaqti. Madina Ahmedova, tushunarsiz, hamma biladi-ku bu gaplarni deyapti. Lekin bu yangi qonun, yangi o'zgarish, yangi qonun deb men kechirasiz, yangi o'zgarish qabul qilib o'zgartirilganiga endigina 3 kun bo'ldi. Migrantlar juda ham ko'p shu temada savol berayotgani uchun shu mavzuda o'tkazishga qaror qildik. Men o'zim zarnigor taklif qildim. Sababi nima qilaylik, endi nima qilamiz degan savol juda ham ko'payib ketdi oxirgi 3 kunda. Shuning uchun mana shu temada yangi hozirgi eng dolzarb tema mana shu deb e'lon qildik. Bu Facebookda edi. Uzr so'rayman, Odnoklassnikida ozgina texnik nosozlik bo'ldi, jonli efirni yonidagi ekranda savollaringiz ko'rinmayapti. Savollaringizni shu yerga yozsangiz deb tagiga qoldirdim. Savollaringizni o'sha joyga yozishingiz mumkin. Mana shu menimcha Madinaxonni tushunmaganiga sabab biz ozgina migrantlarni o'zaro ishlatadigan terminlarida emas, balki ko'proq shu badiiy o'zbekcharoq qilib, ya'ni umuman faqat migrantlarga emas, boshqalarga ham tushunarliroq qilib gapirishga harakat qilganimizda. Agar tushunmaganlar bo'lsa, yana bir qaytadan shu migrantlar terminida gapirib qaytarib o'tishim mumkin. Endi hech kim sizga endi ham aytaylik, siz firma qilib beradi. Bizda migrantlar rostnachimiz kerak, qanaqa vaziyat? Kelamiz, tanish, birorta tanish topiladi, registratsiya qilib beradigan o'sha tanishga beriladi, u tanish borib qayerdadir registratsiya qilib keladi. Firmaga registratsiya qilishi mumkin yoki bir rezinova kvartira deylik, birorta kvartira, umuman u migrant yashamaydigan kvartiraga. Endi bo'lsa mana shu kiritilgan o'zgarishlar tufayli hech qanaqa firmaga registratsiya qila olmaysiz, hattoki qilsangiz ham u firmada yashamasangiz, firmada yashashni ilojingiz yo'q, yoki bo'lmasam birorta adresga qilib kelgan bo'lsa, u adresda yashamasangiz, yashamaslikni tekshirish juda ham oson, chunki regularna degan so'zni qonunga o'zgartirishda kiritib o'tgan. Doimiy ravishda. Regularna degani o'ziga muntazam ravishda. Nimasiga, толковый словарьga murojaat qildim shaxsan.
periodicky degan so'zga to'g'ri keladi-da, ya'ni har kuni emas, 1-2 marta siz shu kechqurun ana shu adresga kirib ketayotganingizni ko'rdimi, lekin registratsiyasi bu adresda emas, bu manzilda emas. Demak, bemalol sizni Rossiyadan chiqarib tashlashi mumkin mana shu asos tufayli. Endi bu degani hech qachon ko'chadan registratsiya qilganingiz bilan qonuniy yashab yurgan bo'lmaysiz degani. Shuning uchun mana shuni e'tiborliroq bo'lib eshitishlarini xohlardim, sababi ortiqcha pul to'lab registratsiya qilib qaysidir adresda, keyin baribir deport bo'lgandan keyin registratsiyam bor edi-ku deb tushunmovchilikka yuz kelmasliklaringni xohlayman. Mana hozir keyingi paytlarda boya o'zingiz aytdingizki, firma orqali qilinadi-da. Endi mana bu rezina kvartiralar ko'payib ketyapti. O'sha bitta adresda o'zi yashamaydi, lekin o'sha uyga registratsiya qilib beramiz degan e'lonlar ko'payib ketyapti. O'sha uyga qilmoqchi. Buni qanday noqonuniy jihati borligini eslatib o'ting. Buni noqonuniy mana yangi o'zgartirishlar tufayli, misol uchun bir xonali uyga nechta odamni registratsiyaga qo'yish mumkin? Moskva shahrida Moskovskiy jilishni kodeks bo'yicha 10 kvadrat metr bir kishi uchun yashash nimasi deb hisoblanadi, normasi deb hisoblanadi, aytaylik. Shuning uchun sudga murojaat qilganingizda ham mana shu kvartirada 10 kishi registratsiya qilingan bo'lsa, kvartira 100 kvadrat metr hajmda bo'lishi kerak degan iddao qilinadi sud tomonidan. Ya'ni sud mana shu narsaga e'tibor beradi albatta. Lekin bu narsani hisoblab o'tiradigan politsiyani hali uchratmaganman. Shuning uchun kvartirani katta kichikligiga qarab u yerda albatta 3 yoki 4 kishi bir xonalik bo'lsa, albatta agar 30 kvadrat metr bo'lsa 3 kishini registratsiya qilish mumkin. Registratsiya qilinsa hech qanday shubha bo'lmaydi demoqchiman. Tushundim. Undan keyin yana bitta variant bor. Mehnat muhojirlarida ular yotoqxonalarga, hostellarga registratsiya qilishadi. U registratsiyalar hisobga o'tadimi, o'tmaydimi? Albatta. Migrant qayerda? Mana bilasizmi, o'tish o'tmaslik, registratsiyani o'tish o'tmasligini bitta farqli joyi bor. Registratsiya qilingan manzilda yashayotgan bo'lsa, registratsiya o'tadi. Registratsiya qilinayotgan manzilda yashamayotgan bo'lsangiz, registratsiya u boshqa adresda, siz umuman u boshqa adresda yashayotgan bo'lsangiz, bu registratsiya noqonuniy hisoblanadi. Endi mana shu yangi o'zgarishlar tufayli. Shuning uchun faqatgina haqiqatdan yashab turgan adresdagina, agar yotoqxonada yashayotgan bo'lsangiz, yotoqxonada registratsiya qilishingiz kerak. Kvartirada yashayotgan bo'lsangiz, kvartirada registratsiya qilishingiz kerak. Lekin yana bir spetsifikiy deylik, o'ziga xos yana bir vaziyat borki, aynan Rossiya migrantlarini orasida. Kvartiralar, Rossiyadagi kvartiralarni qiymati anchagina baland. Misol uchun 2 xonali kvartira o'rtacha 35-40 ming. Juda ham bir omadingiz kelsa shu narxga topasiz kvartira. 35 ming 40 ming rubl bir oylik migrantni oyligi. Bu ham bir yaxshi sharoitda oyligi. Faqatgina kvartira uchun migrant ishlay olmaydi. O'z-o'zidan patent to'lashi kerak, yeb ichishi bor, boshqa kelgan odamni o'ziga yarasha xarajatlari bo'lgani uchun kelgan uy O'zbekistonga pul jo'natish kerak. Bundan kelib chiqib aytish mumkinki, kvartirada bitta odam yasholmaydi. Kamida 3 kishi yashashi kerak. 3 kishi yashaganda kvartirani ijaraga bergan xo'jayini bo'lsa, vladelet, собственник квартиры. 3 kishini ro'yxatga olishi, vaqtinchalik ro'yxatga olishi qiyinroq. Yana bir variant bor, migrantlarni misol uchun yashab turgan uyida ijara oldimgi variantida ijara shartnomasi tuzib yashash. Deylik, u yerda yashamayaptimi, o'sha politsiya tekshirganda yoki FMS tekshirganda o'sha uyda adresda, manzilda bo'lmasa ham uy egasi bilan yashaydigan ijara shartnomasi ko'rsatilsa muammo bo'lmasdi. Mana shu o'z kuchida saqlab qolinadimi, yo'qmi? U ijara shartnomasi endi shartnomasiga asosan siz endi u yerda qaytadan ham o'tgan bo'lishingiz kerak. Migratsion uchot, ya'ni registratsiyangiz bo'lishi kerak. Agar shartnomangiz bo'lgani bilan registratsiyangiz yo'q bo'lib u yerda yashayotgan bo'lsangiz, naоборот, aksincha sizni deportatsiya qilin, sizni mana shu Rossiyadan chiqarib yuborilishingizga yana ham bir qo'shimcha sababni o'zingiz ko'rsatib turgan bo'lasiz endilikda. Sababi mana ijara shartnoma bor, men yashayapman, lekin registratsiyangiz boshqa joyda. Bu o'z-o'zidan siz ijara
shartnomangiz bilan sizni boshqa adresda yashayotgan boshqa adresdagi registratsiyangiz noqonuniyligini ko'rsatib bergan bo'lasiz va o'zingizni shu Rossiyadan chiqarilishiga sababni ko'paytirgan o'zingiz taqdim qilgan bo'lasiz asosini. Shuning uchun agar haqiqatdan mana shu kvartira xo'jayini shartnoma bersa, shartnoma imzolasa, menimcha eng realroq haqiqatga yaqinroq bir vaziyat mana shu shartnoma borku baribir registratsiya qilaver bizni hech narsa bo'lmaydi sanga mayli bir ikki so'm qo'shib beramiz deysizlarmi bilmadim rostini aytsam menimcha migrantlarni vaziyati yomonlashsa yomonlashdi lekin aslida bu qonunni maqsadi mana 4-chi moddasiga e'tibor beradigan bo'lsangiz chet el fuqarolari va Rossiya fuqarolarini o'z huquqlarini realizatsiya qilishi deb ko'rsatilgan misol uchun birinchi bandida birinchi qismida lekin bu kiritilgan o'zgarishlar aksincha chet el fuqarolarini haq huquqlarini birinchi navbatda yana ham toraytirib cheklab qo'ygan ikkinchidan ularni haqiqiy sharoiti inobatga olinmagan aytaylik Moskva katta Moskvani bir joyda yashab ikkinchi tomonida ishlasa odam mani registratsiyam shu yerda deb ikkinchi tomoniga ishga borib kelish uchun 2 soat sarflashi kerak bo'ladi agar aytaylik o'zgarib qolsachi sharoiti misol uchun xullas ko'p vaziyatlar umuman inobatga olinmagan qiyinlashsa qiyinlashdi lekin osonlashgani yo'q yana bitta savol pochta haqidagi pochta orqali qilinadigan registratsiyalarni so'rashyapti pochta orqali registratsiya qilsa bo'ladi lekin pochta orqali registratsiya qilinganda ham faqat uyni egasi bilan kelib mana shu adresdan registratsiya qilishingiz kerak bo'ladi lekin pochtadan registratsiya qilingan narsa albatta o'z o'zidan pochta orqali yuboriladi siz shu qayd etayotganingiz va qayd etganingiz pochta orqali yuborilsa bir oy ichida nimaga migratsiya xizmatiga ichki ishlar vazirligini migratsiya bo'limiga yetib boradi bu degani bir oy ichida sizni registratsiyangiz mana shu davlat tizimida yo'q ko'rinmay turadi agar mana shu ko'rinishidan oldin sizni biror kim tutib registratsiyangizni ko'rsatganingizda davlat tizimida yo'q bo'lib chiqsa o'z o'zidan noqonuniy yashayotgan hisoblanasiz endi bu 3 kun oldingi o'zgarishga mana bugungi yangi o'zgarish yana qo'shildi dedik mana shu haqida ham to'xtalib o'taylik uy egasi xohlagan paytda registratsiyadan chiqarib yuborishi mumkin deb aytdingiz u nimaga asoslanib bu o'zgartirish yana kiritildi qanday tushunish kerak mana shu nimaga asoslanibligini man ham shu o'zgartirishni umuman mana shu место пребывания degan narsani yaqin bundan oldingi hozir gapirib o'tgan o'zgartirishlarni ham mana shu hozirgi davlat kvartira egasi xohlagan vaqtida registratsiyadan o'tkazib yana shu ma'lum bir sabablar bilan o'zi ikkinchi tomonni roziligisiz registratsiyadan chiqarib yuborishini ham takliflarini bergan odam va mana shu loyihani o'z o'zidan ilgari surgan odam Государственная Дума депутаты Единая Россия партиясidan Ирина Яровая hisoblanadi juda ham mashhur bir ayol shu ayoldan men ham so'ragan bo'lardim agar imkoni bo'lganda iltimos tushuntirib bering nima uchun qilyapsiz bu narsalarni degan bo'lardim agar imkonim bo'lganda haligacha o'zim ham tushunganim yo'q bu xatti harakati bilan nimaga erishmoqchi sabab endi o'z o'zidan kommentariylarda yakobi aytaylik kvartira egalarini qandaydir huquqlari chegaralanganligi ya'ni o'zini kvartirasi bo'lib turib xohlagan vaqtida nimadan muloqot yo'qolib qolsa aytaylik shu kvartirada ro'yxatda o'tirgan bilan yo'qolib qolsa registratsiyadan chiqarib olmasligi kabi mana shu huquq cheklanganini gapirib o'tilgan lekin menimcha registratsiyasi bor bo'lib turib bitta adresda boshqa joyda yashaydigan migrantni topish judayam qiyin jon deb yashaydi chet el fuqarosi agar bitta adres bo'yicha endi man o'zbekistondan kelib ishlaydigan migrantlarni nazarda tutyapman agar bir boshqa super fransiya там italiya deyiliga shunaqa davlatlardan keladigan chet el fuqarolarini inobatga olishmagan bo'lsa bilmadim manimcha qonunni qabul qilib o'tiradigan odamlar atrofidagi migratsiya vaziyati migratsiya hayoti umuman boshqayu aslida migrantlar va migrantlarni hayoti umuman boshqa bilmaydi nima uchun mana shu muammolarni haqiqiy vaziyatni taqdim qilinmaydi hukumatga yuristlar yoki boshqa misol uchun huquqni himoya qiluvchi tashkilotlar bor
migratsiya muammolari bilan shug'ullanadigan tashkilot ko'p deyiladi, lekin hech qaysi patent yo'lda tursin, aqalli registratsiya uni muddatini uzaytirish masalasi hal bo'lmayapti necha yildan beri. Bilasizmi, bitta narsa bor. Deputatlarga birorta taklif berish uchun ularni albatta birinchidan partiyaga borib, ana shu deputat bilan bo'ladigan uchrashuvni poylab va hokazo. Lekin shunaqa o'zgarish qiyinchiliklari bor. Migrantlarni shu muammosi bilan shug'ullanadigan tashkilotlar ko'p, lekin mana shunaqa qonunga kiritiladigan o'zgarishlar avvaldan muhokama qilinmaydi. Misol uchun ochiq muhokamaga qo'yilmaydi. Shuning uchun siz yoki mana birinchi chitenyaga berilgan, birinchi o'qishga berilgan bo'lsa, siz buni ommaviy axborot vositalaridan bilasiz. Ommaviy axborot vositalaridan bilganingizdan keyin yozsangiz, u ko'rilib chiqilyapti. Ko'rilib birinchi o'qishda bu ko'rilib chiqiladi. Yo'q, 3-chi o'qishda ko'rilib, birinchi martaga o'sha tayyorlanib loyiha topshirilgan bo'ladi. Agar mana shu vaziyatda siz birinchi o'qishda bilib qolib, yo'q, bu qonun hali to'g'ri emas, bizga real hayotga to'g'ri kelmaydi deb yozsangiz, hali qabul qilingan yo'q, bu ko'rilib chiqilyapti xolos degan javob olasiz. Qabul qilingandan keyin hech narsa o'zgarmaydi. Qabul qilingandan keyin hech narsani o'zgartirib bo'lmaydi. То есть замкнутый круг deydiku, aylanib kelib baribir o'sha hech narsani o'zgartir. Endi bilmadim, yaqin kunlar kelib qolar yoki biz ham tajribamiz ko'payib qanday qilsak, nima qilsak shu o'zgarishlarga sababchi bo'lib qolishimizni tushunarmiz, lekin hali tushunganimiz yo'q. Kim yoki masalan qaysi tashkilot, qanaqa organlar shuni o'zgartirish qudratiga ega? Hech qaysi organ, deputatlar. Deylik, O'zbekiston shunaqa tashabbus bilan chiqsa, O'zbekistonning eng ko'p sonli migrantlari, misol uchun Xitoy fuqarolari birinchi o'rinda turadi Ukrainadan keyin. Markaziy Osiyo bo'yicha O'zbekiston bir xil, 2 milliondan ziyod. Nima uchun, misol uchun deylik, O'zbekiston hukumati migrantlarni himoyasiga patent bo'lmasa ham, deylik, registratsiyani misol uchun yengillashtirish tartibini so'rab chiqsa bo'ladimi? Endi bu davlat, har bir davlat suveren davlat, albatta. Biroq boshqa bir davlat ikkinchi davlatni ichidagi vaziyatga aralasha olmaydi. Ming xohlasa ham. Ikkala davlat o'rtasidagi qandaydir kelishuvlarga taklif o'zgartirsa bo'ladi. Migratsion uchot, migratsiya qaydi borasidagi o'zgartirish kelishuv yo'q. Migratsiya bo'yicha kelishuv bor, zarni. Migratsiya bo'yicha kelishuv faqatgina patent uchun qo'shimcha patent uchun o'tkaziladigan tibbiy ko'rikni O'zbekistonda va rus tili borasidagi sohalardagina xolos, lekin migratsion qayd bo'yicha aynan hech qanday kelishuv yo'q. O'zbekiston bilan yo'q, Qirg'iziston bilan bor. Qirg'iziston bilan yo'q, hech qaysi davlat bilan yo'q migratsion. Agar Qirg'iziston bilan qandaydir kelishuv bo'lmaganda ularga patent bekor qilinmasdi. Ular Yevroaziyskiy kanayi. Tushunyapman. Demak, shuni qandaydir u a'zo bo'lmagan taqdirda ham O'zbekiston hukumati shuni ko'rib chiqishga arziydigan masala demoqchiman, chunki millionlab migrantlar hozir jabr chekyapti. Aytmoqchiman, bir narsani menimcha noto'g'ri tushuntirdim. Mana shu qonunga kiritilgan o'zgarishlar nafaqat O'zbekiston fuqarolarini, hattoki Belarusiya fuqarolariga ham tegishli. Ular ham sonli. Qirg'iziston fuqarolariga ham tegishli. Xoh ular nimaga kirgan bo'lsin, o'zbekchasi Yevropa, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqqa kirgan bo'lsa ham, Qirg'iziston fuqarolariga ham bu o'zgarish tegishli. Tojikiston bilan ikkala Rossiya o'rtasida yagona kelishuv bor, ikki fuqarolik haqida, to'g'rimi? Ikki fuqaroligi bo'lsa ham, u Tojikiston fuqaro shunday shunday katta kelishuv bo'lishiga qaramasdan, Tojikiston fuqaro ham shu nimaga kiradi. Agar Rossiya fuqaroligiga ega bo'lmasa, xuddi shu vaziyatga u ham tegishli mana shu o'zgarishlar. Tojikiston fuqarosiga ham tegishli. Hammaga tegishli. Har bir chet el fuqarosiga tegishli. Menimcha shu migratsiya registratsiya bo'yicha temani tushundingiz deb o'ylayman. Yana bitta keyingi etapimiz bor. Rossiyada o'zbekistonliklar faqat patent bilan emas, boshqa видно жительство yoki разрешение на работу 3 yillik va 5 yillik ishga ruxsatnoma, yashash huquqini beruvchi hujjatlar bilan ham ishlashadi. Ular registratsiya tartibi qanaqa bo'ladi? Ularniki ham xuddi shunday. Ularniki ham qayerda yashayotgan bo'lsa, ana shu yerda ro'yxatdan o'tish kerak. Agar ana shu yerda ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa, demak, o'z-o'zidan bekor qilinadi hujjati, statusi va
ma'muriy huquqbuzarlik sifatida ko'riladi. Lekin bundan oldingi narsaga e'tibor bermadim, gapirib o'tmadim, chalg'ib ketdim. Ya'ni Rossiya fuqarosi endi Rossiya fuqarosi emas umuman. Kvartira egasi, aytaylik hozir kvartiradan kelib chiqib gapiraylik, endilikda mana shu bugun 3-chi seniyada odobrit qilinganini bildik. Endi bu degani prezident imzolasa yana kuchga kiradigan bir o'zgarish xuddi shu 190-109 qonunda kvartira egalari xohlagan vaqti chet el fuqarosini quyidagi sabablar bilan ro'yxatdan chiqarib tashlashi mumkin. Avval chet el fuqarosini faqatgina 3 sabab bilan ro'yxatdan chiqarib tashlashi mumkin edi. Birinchisi bu chet el fuqarosi Rossiyani tark etgan bo'lsa, chet el fuqarosi vafot etgan bo'lsa va chet el fuqarosi boshqa manzilda qayd etgan bo'lsa, o'zining migratsion hujjatini boshqa adres bo'yicha yangilagan bo'lsa, mana shu 3 holatdagina kvartira egasi bemalol ro'yxatdan chiqarib yuborishi mumkin. Endi bo'lsa, chet el fuqarosini kvartira egasi muloqot yo'qotilgan bo'lsa, aytaylik telefoniga javob bermagan vaqti yoki bo'lmasam kvartirada 1-2 kun kelmay qo'ygani uchun shunday sabab bola oddiy sabablar bilan ham ro'yxatdan chiqarib tashlanishi mumkin. Shunga olib keladi, garchi bu qonunda ochiq aytilmagan bo'lsa, lekin mana shu berilgan huquqlar xuddi shunga olib kelinadi. Mayli, agar shu qonunni yaxshiroq biladigan kvartira egasi chiqib qolsa, mayli seni ro'yxatdan o'tkazaman deydi-yu, bugun o'tkazib, indinga siz o'zingizni xabaringiz yo'q, sizni ro'yxatdan chiqarib yuborgan bo'lishi mumkin. Migrant ogohlantirilmaydimi? Ogohlantirilmaydi. Hatto familiyasi ham ogohlantirilishi hech qayerda belgilanmadi. Tushunarli. Ya'ni bitta tomondan uni roziligi yu boshqasi umuman shu kvartira o'zi ikkita taraf deyliga, bir taraf migrant, bir taraf kvartira egasi. Shu kvartira egasi ikkinchi tarafni roziligi yu boshqasi registratsiyadan olib chiqishi, olib tashlashi mumkin. Shu qadar absurdni o'zgarishlar qabul qilindi. Tushunarli, vaqtimiz oxirlab boryapti. Zarnigor, sizga katta rahmat. Migratsiya bo'yicha yangi o'zgartirilish kiritilgan qonun bo'yicha sizlarga ozroq bo'lsa ham tushuncha berilgan bo'lsak, biz maqsadimizga yetdik. Agar yana sizlarda savollar tug'ilgan bo'lsa, bu mana shu mavzuni yana kengaytirib berishimizda yoki savol, men hozir imkoniyat bo'lmadi. Ozgina texnik nosozlik bo'ldi, jonli efirga kelgan savollarni o'qiy olmadim. Tagida kommentariyda kam yozishdi. Shu yerga yozib qoldiring dedim. Agar yana qo'shimcha savollar bo'lsa, BBC o'zbek xizmatini o'sha xabar qoldiradigan joyida yozib qoldirsangiz, yana hammasini yig'ib keyingi dasturlarimizda yuristlardan javob olishga harakat qilamiz. Sizlar bilan yurist Zarnigor Omonullayeva, BBC o'zbek xizmatini Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayitboyeva bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana bir narsa eslatib o'tamiz. Agar hozirgi mana shu o'zgartirishlar, lekin bir narsani, eng muhim narsa menimcha, hozir registratsiyasi borlarni registratsiyasi tugamaguncha bemalol shu registratsiyalar bilan yurishlari mumkin. Aytaylik, hozirgi registratsiyangiz sentyabrgacha amal qilib, mana shu sentyabrgacha bo'lgan registratsiyangiz yuridik shaxsga bo'lsa, bemalol sentyabrgacha yurasiz. Mana shu registratsiyani uzaytirish yoki qaytadan yangilash vaqti kelganda bo'lsagina, faqatgina kvartirada o'zingiz aniq yashab turgan joydagina ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun aytmoqchimanki, hozir qo'lda registratsiyasi borlar, hali amali tugamagan bo'lsa, xavotir olmanglar. Birgina yaxshi tomoni, to amal qilish muddati tugamaguncha shu registratsiya bilan yurishlari mumkin. Deylik, patent to'lash muddati kelganda ularni misol uchun to'lagan vaqt tugagan muddat tugaydi bitta registratsiyani. Unda o'zi yangi joyga qilish kerak. Uni uzaytirib bo'lmaydi, demoqchisiz. Uzaytirib bo'lmaydi. Mana shu agar yuridik shaxsga qilingan bo'lsa, uzaytirib bo'lmaydi yoki bo'lmasa boshqa o'zi yashamaydigan adresga qilingan bo'lib, uni uzaytirish kerak bo'lsa, qilib bo'lmaydi. Katta rahmat. Sizlarga ham e'tiboringiz uchun katta rahmat. BBC O'zbek dasturlarini kuzatib boring. Moskvadan har doim jonli efirdamiz. Rahmat sizga. Rahmat.